Assalomu alaykum. HTML kursimizning 2-chi darsiga xush kelibsiz. Xo'p, men kod VS Code'da dokument ochib, mana bu joyda bitta rasm olib kelganman. Mana bunaqa rasm. Internetdan skachat qilib VS Code'ga tashab qo'ydim. Va bu joyda HTML bilan rasmlar degan fayl mana bu joydan ochib oldim va rasmlarning ichida rasm, HTMLning ichida faylimiz turibdi. Endi biz keling web browserga image, ya'ni rasm chiqarishni ko'rib o'rganamiz. Ya'ni hozir mana shu ko'rinishda yozsam agar menda hop. Buni ko'raylik. Buni ochib turamiz. Open with live server qilamiz. Mana bizda hozir hech nima yo'q. Biz rasm chiqarishimiz uchun image tagi yoziladi. Bu single tag va bunga src yoziladi. Source, ya'ni sourcega biz HTML faylimizni yonidan qidiramiz. Source yonida biz masalan bizda tog' deb yozilgan bo'lgani uchun, ya'ni tog' bizda tog' degan rasmni topib bermayapti. Agar ikkita nuqta slash rasmlarga o'tib olib, keyin tog' rasmini tanlaydigan bo'lsak, bizga browserda mana tog' rasmini chiqarib berdi. Ya'ni biz hozir mana shu joydan nima qildik? Agar biz mana shunaqa qo'sh tirnoq ichida bitta nuqta slash qo'yadigan bo'lsak, index.html faylimiz qaysi faylni ichida bo'lsa, o'sha faylni ichidan qidiradi. Agar index mana bu html faylimizdan tashqarida bo'lsa, biz ikkita nuqta, ya'ni HTMLdan ham chiqgan slash qo'yamiz va mana bu rasmlarga kirgin deymiz. O'zi sразу top beradi tog' degan rasmni. Keyin hop mana shu tog'ni ham belgilab beradi. Mana shu ko'rinishda biz tog' rasmini oldik. Endi buni browserda bemalol ko'raveramiz. Hop, imijda yana bitta atribut bor. Mana bu narsani bizda atribut deb ataladi. Image taglarni, mana bu taglarni ichida yoziladigan narsani attribute deb ataladi. Joy tashab alt degan attributeni ko'rib chiqamiz. Bu nima? Masalan, shu yerda rasm, ya'ni rasm ora edi deb yozaylik va mana bu rasmni qanaqadir xatolik qilaylik. Endi ko'ramizki, bizda rasm qanaqadir sabablarga ko'ra xato bo'ldi va u bizga browserga chiqarib bermadi. Uni o'rnidan bizda altda yoziladigan podskazka deylik, podskazkamiz chiqdi. Mana shu joyda rasm bor edi deb aytib turibdi. Mana bizda xatolik yetgan rasm. Agar rasmimizni to'g'ri chiqaradigan bo'lsak, mana bu alt yo'qoladi. Hop, 1 minut. Buni uzoqlashtirib olamiz. Mana. Xuddi shu ko'rinishda ishlaydi. Hop, endi biz deylik, mana bu narsani attribut deb nomlanishini o'rganib oldik. Endi keling imijni chiqarishini ham ko'rdik. Endi link qo'yishni ko'raylik. A tagi, ya'ni A tagi nima bizda? A ni bosganimizda bizga mana bunaqa href degan attribut bilan birga chiqarib beradi. Bu bizda single tag emas. Buni ichiga text yozsa ham bo'ladi. Masalan, href bizda nima? Href ko'raylik, mana bu joyda ko'proq ma'lumot deb yozaylik. Ma'lumot. Endi biz yaqinlashtiramiz. Rasmni hozircha o'chirib turamiz. Mana ko'proq ma'lumot degan bizda yozuv chiqdi. Buni ustiga olib borganimizda mana bosganimiz xuddiki link boshqa joyga o'tib ketadigan. Buni qanday qilamiz? Masalan, kelinglar biz bitta YouTube'ni linkini olib olaylik. Mana YouTube linki mana shu joydan olinadi. Copy. Endi
VS kodumuzga kirib href ichiga mana shu link tashlab qo'yamiz. Qachonki mana shu a ni ustiga, mana bu yozuv ustiga bosilsa, mana bu joyga o'tib ketsin. Endi ko'ramiz, bosganimizda bizga YouTube ga o'tib ketyapti. Mana orqaga qaytaman. Ya'ni bosganimizda mana shu sahifamizning o'zida o'tib ketyapti mana. Endi buni orqaga o'tib nima o'tirish kerak? Buni ham yo'li bor. Ya'ni biz yana bitta attribut yozishimiz kerak bo'ladi. U target deb ataladi. Target va pastki chiziqcha blank yozadigan bo'lsak, mana shu ko'rinishda yozsak agar biz ya'ni mana bu blankni, ya'ni yangi sahifa ochiladigan sahifa deyapmiz-da. Mana shuni ustiga bossak boshqa yangi sahifada ochib beradi. O'zimizning sahifamizga tegmasdan. Mana shuna qilsak bo'ladi. Ya'ni target qo'yib, yangi blankda ochib olsak bo'ladi. Xo'p, endi bizda A tagida hamta ko'rishimiz mumkin. A yozganimizda blank, link, email, telefon deb chiqib beradi. Masalan, blankni bosadigan bo'lsak, bizga tayyor http deb yozib beradi hamda mana bu target blankini qo'yib rel attributini qo'yib beradi. Bu bizga kerak emas desak ham bo'laveradi. Bu bizga hech qanaqa asosiy nimani ishlatmaydi. Asosiy vazifa bajarmaydi. Endi bu bizda tayyor kod chiqib beradi. Masalan, mana bu joyga Telegram mi deb keyin mana bu joyga o'zingizning linkingizni qo'yib qo'ysangiz, Telegramga o'tib ketadi. A blank shundan iborat ekan. Buni kommentga olib, bu A blank deymiz. Ya'ni mana bu. Ya'ni A qilganingizda mana bu blank. Xo'p, endi navbatdagisi A link. Linkni bossak agar faqatgina mana bu href hamda http yozuvi bilan tayyor chiqaz beradi. Bu bizda a link. Buni bunday qilamiz. Link. Mana bu joyda ham ikkita nuqta qo'ysak, zo'r bo'ladi. Xo'p, navbatdagisi bizda a mail. Mail yozadigan bo'lsak, bizga mail chiqaz beradi va mana shu joyga masalan Sadulla Saydullayev gmail.com deb yozmoqchi bo'lsangiz, mana shu joydan yozib ketasiz. Ya'ni bu bizda A mail edi. Yana bir ko'rinish bor, bu telefon. Ya'ni A mana telni bosganimizda bizda sraz telefonga qo'yib beradi o'zi tayyor va mana shu joydan 99 999 999 deb yozamiz. Mana o'shanda bizni masalan nomerimiz chiqadi va linkga bosadigan bo'lsak mana bu joyga telefon qiling deb yozaylik. Mana telefon qiling deb chiqib keldi. Buni bosganimizda bizga kompyuterni birinchi telefonga ulab olgan sim kartasiga keyin telefon qilsa bo'ladi deb yozib beradi. Birinchi kompyuterni ulash kerak bo'ladi. Hop, bu bizda A telefon edi. Mana shu ko'rinishlar bor. Bularning hammasini o'zingizlar sinab yozib ko'rishingiz mumkin. Hop, navbatdagisi bizda rasmni ko'rdik. Endi keyinga bitta video chiqazaylik. Video, audio hamda iframe'larni o'tamiz. Mana bu joyda yozamiz. Video tagi, audio tagi va iframe. Mana iframe bo'lsin. Mana shuni hozir ko'rib o'tamiz. Ya'ni keyin audio, audiodan boshlaymiz. Audioni bosganimizda bizda source attributini qo'yib berdi. Ya'ni source bizda mana bu joydan qidirib beradi. Mana bu joydan tanlab beradi. Endi source ga biz audio qo'yishimiz uchun birinchi audio olib kelishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, endi audio bilan video iframe'larni ko'rib o'taylik. Bizda audio
audio mana shunaqa yoziladi va unga source attribute beriladi. Mana men bu yerda aktiv oldim. Musika, ya'ni MP3, MP4 ila aktiv oldim. Audioga biz birinchi mana bu HTML faylimizdan chiqib olishimiz kerak bo'ladi. Keyin ringtone'ni tanlaymiz. Agar mana shu ko'rinishda web sahifamizga qaraydigan bo'lsak, bizga hech nima chiqarib bermaydi. Mana bu buning uchun biz attributlar to'plamini yozishimiz kerak bo'ladi. Controls, ya'ni tugmalari hamma narsasini chiqarib ber demoqchi bo'lsak agar, mana bizda mana bunaqa ko'rinishda chiqarib beradi. Uni qo'ysak bo'ladi, og'zini o'chirib baland past qilsa bo'ladi va yoki tezligini oshirsa bo'ladi, masalan 2 ga qo'yib. Mana shunaqa ishlatsak bo'ladi. Tepadan hozir ozgina BR qo'yaman. Mana bu joydan. BR tursin. Mana ozgina joyi tushdi. Endi buni ko'radigan bo'lsak, biz download ham qilishimiz mumkin. Mana download qilsak agar, bizga mana shu ringtone'ni avtomatikki nima o'tkazib beradi. Endi ko'rishimiz mumkin, bizda bu ishlaydi hammasi. Bo'lmasa, agar controls'ni ko'rdik, biz masalan buni hozir oxirgacha qo'yamiz. Mana uchib qoldi va qayta qaytarilmadi. Endi bu qaytarilishi uchun biz loop degan attributni yozishimiz kerak bo'ladi. Loop takrorlasin degani. Agar biz qo'yib, masalan mana shu joydan qo'yaman. Yana boshladi. Mana sekunda ketyapti. Avtomatikki ketaveradi. Va mana shu joyda autoplay degani bor. Mana web brauzerga qaraganim ham yo'q. Autoplay qo'yganimizda avtomatikki yoqib ketiladi. Mana o'chirdim, endi o'chib qoldi. Xo'p, mana shunday qilsa bo'ladi. Buni width height'larni berib bo'lmaydi. Çünkü mana shu default formatda bo'ladi. Rasmimizni, mana shu rasmni biz width kattaligini bersak bo'ladi. Width masalan 200 bo'lsin. Height uzunligi bo'yiga masalan 200 bo'lsin deymiz. Uzunligiga eniga deylik 300 bo'lsin. Mana rasmimizni kichkina qilib beradi. Hozir bizda kodda turgandi. Rasm kichkina qilib berdi. Width height'larni ishlatsak bo'ladi. Endi hop audioga tushungansizlarga umiddaman. Videoni ko'ramiz. Videoda nima qilamiz? Bunda ham SRC source. Bunda ham chiqib videoni tanlab olishimiz kerak bo'ladi. Endi mana shu ko'rinishda bizda mana bu narsa chiqadi. Mana bu video edi. Buni birinchi width height'larni taxlab olamiz. Mana shu attribut orqali, masalan 500 width bo'lsin, height'ini yozmasak agar, bizga avtomatikki eniga o'zgartiradi. Keyin agar bo'yi qancha o'zini mos kelsa, shuncha nima qilib beradi? Chiqarib beradi. Endi agar biz mana shu videoni ishlatishimiz uchun bizga bu joyda ham controls degan attribut kerak bo'ladi. Controls'ı bosganimizda mana bu narsalar chiqadi. Mana download, ya'ni mundoqsa mana bu joyda ham chiqadi. Ko'rishimiz mumkin, bu o'zi videoni o'ziniki, mana. Ya'ni ovozini baland past qilsa bo'ladi. Endi ko'ramiz. Mana bizda bu video sal qotyapti, lekin ko'rinishi mana shunaqa edi. Xo'p, mana videomiz ishlayapti. Ana shu ko'rinishda bizda video qo'yiladi. Ya'ni bunda ham loop qilsa bo'ladi. Mana bu looplarni, autoplaylarni qo'ysa bo'ladi. Xo'p, navbatdagisi videoni ko'rdik. Endi masalan iframe nimaligini ko'ramiz. Ya'ni iframe anaqa yoziladi. Hozircha bu turib tursin, biz YouTube ga borib kelamiz. YouTube da masalan mana shu nashid, mana shu videoni olmoqchimiz iframe'ni. Ya'ni iframe odatda YouTube'dan video olish uchun ishlatiladi.
Padlet bölümüne kirib Stroid degen joyga basamız ve bana bu joyda iframe'ini bizge çıkaz verin. Ben şunu copy kılıp ve uzunumuzda web sayfamızda bu şey işletseyge bana kodumuzga kelemiz ve bana şu iframe'ini koysayge bana bizge iframe keldi. Mesela bu joyda azgini joy taşar. Bana vitsi bana şunca, hate bana şunca. YouTube'dan bana bu videonu alıyordu. Title'ı YouTube Video Player. Bana bu frame border, bu çekerası, ramkası. Allow full screen diganı. Yani katta ekrandan kursatı versin. Autoplay bulsun. Bana özüne kele digan. Bana bu picture in picture digan. Knopkalarını, atribütlerini yığındısı keldi bana. Endi şunu ko'radigan bo'lsak, mana bizni web sahifamizda mana bu YouTube'dan video keldi. Endi bunu padelize qilsak ham bo'ladi, mana copyright qilsak ham bo'ladi. Ya'ni mana bu YouTube orqali linkiga ham kirsak bo'ladi, kanaliga, masalan, YouTube'ni o'zida ko'rsak bo'ladi. Bunu bosganimizda bizga hamma knopkalar bilan birga keladi. Ya'ni mana bu narsalar bizga o'shalarni ishlatib beradi. Yani mana şu bizde iframe edi. Hop, bugün bu videoyumuz şunlardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi darslarda ko'rishguncha salomat bo'linglar.